Diqqat, siz ovqatlanmoqchi bo'lsangiz, aslo bu videoni ko'rmang. Agar ovqatlanib bo'lgan bo'lsangiz, yoningizga salafan paket olib oling. Bu sizga kerak bo'ladi. Bizning olamda g'alati ma'lumotlar shu darajada ko'pki, ularning faqatgina 10%ini eshitgansiz. Qolganini esa biz sizga yetkazamiz. Top 3 g'alati efirda. Demak, bizda Tayvandagi jirkanch restoran. Hindlarning allamboloq qahvaxonasi. AQShning bezbet ofitsiantlari. Inson zoti bor ekan, o'z charchog'ini chiqarish, hayotdan mazza qilib zavq olish uchun har xil restoranlarga boradi. Dunyoda shunaqangi restoranlar borki, u yerga borsangiz dam olish bir chekkada tursin, hayratdan yoqat ishlaysiz. Shunaqa restoranlardan biri Tayvanda joylashgan. Bilasizmi, bu restoranga aqldan ozganlar borsa kerak. U yerdagi har bir jihoz, nafaqat jihoz, balki ovqatlar ham videoda ko'rib turganingizdek. Voyey! U yerdagi atmosfera sizni xuddi hojatxonada o'tirganingizdek his qilishingizga yordam beradi. Hindistonning Ahmadobod shaharchasida siz murdalar bilan birgalikda ovqatlanishingiz mumkin. Ha, to'g'ri eshitdingiz, murdalar bilan birgalikda. Murda restoranda har bir stol yonida tobut joylashgan. U tobutning ichida esa haqiqiy murdalar mavjud. Qiziqarlisi shundaki, bu restoran mijozlari kundan kunga oshib bormoqda. Va ularning fikricha, bu restoranning ovqatlari shu darajada mazaliki, Hindistonda unaqasi topilmaydi. Agar yo'lingiz tushib Ahmadobodga borib qolsangiz, bu restoranga aslo kira ko'rmang. Aytib bo'ladimi, uning ichiga nima solingan? Balki ovqatingiz ichidagi suyaklar yoningizda yotgan murdalarga tegishlidir. AQSh, ajoyib texnologiyalar, binolar, restoranlar bilan mashhur. AQShning mashhur restoranlaridan biri bu bezbet ofitsiantlar restorani hisoblanadi. U yerdagi ofitsiantlar qolgan ofitsiantlardan ancha ajralib turadi, chunki ular ushbu joyga kirgan har bir mijoz ustidan qo'llaridan kelguncha kalaka qilishadi. Sizni ovqatingizni o'zlari ichishadi yoki ustingizga bilmasdan to'kib yuborishadi. Salfetka sorsangiz, uni yuzingizga uloqtirishadi. U yerga kirishingiz bilan ular tomonidan tayyorlangan g'alati bosh kiyimni kiyishga majbursiz. Usi sizni kiritishmaydi. Agar siz vaqtingizni maroqli o'tkazish niyatida bo'lsangiz, bu restoranga albatta kiring. Ma'lumotlarni sizga Kamina Fir tavsiya etkizdi. Bizni kuzatishda davom eting. Hali bizda g'alati ma'lumotlar juda ham ko'p. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, xayr.